Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana bugun navbatdagi yukimiz Smart City'dan mototsikl olib ketyapmiz. Sportivniy. Bike deydi-ku. Kimga shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Mana bu nomerlarga chiqsalaringiz bo'ladi. Samarqand shahar, Samarqand tuman bo'ylab labo xizmatlarimiz bor. Smart City'dan olib ketyapmiz. Yana tushirgan vaqtda yana syomka qilamiz. Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, mana oynaga ortgan yukimizni olib keldik. 3-4 kilometrda olib keldik Smart City'dan Karimbek tomonga. Kimga shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.